Salam hamaga, sizlar bilan yana Sardor Yang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile keyingi 2-4 obnoveniyasi haqida gaplashamiz. Qachon obnoveniya keladi? Obnoveniyada qanaqa yangiliklar bo'ladi? Qanaqa oruvchilar, qanaqa yangi funksiyalar qo'shiladi? Hammasini mana shu videomizda batafsil ko'rib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Aytgancha, videolarimizni ko'rib turgan odamlarning 54% kanalga obuna bo'lmasdan turib videoni ko'rishar ekan. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. 2K bo'lishimizga ham ozgina qoldi, tezroq 2K bo'lsak juda ham zo'r bo'lardi. Bo'lmasam biz videomizni boshlaymiz. Xo'p, videomiz boshlandi. Videoni boshida Erangel kartasidagi o'zgarishlar ko'rib chiqamiz. Keyingisi esa Levik kartasi bo'ladi. Birinchi yangiligimiz tug'ilish orolidagi o'zgarishlar. Mana ko'rishimiz mumkin, hamma yoqda o'sha Xitoy mavzusiga moslashtirib juda ham o'zgarishlar katta qilib tashlagan. Xitoy mushuklari, Xitoydan unaqa majmualari va mana bu yerda kungfuchilarni urishadigan maxsus ringlari ham bor mana. O'sha kungfu panda ipmanlar uradigan maxsus taxta ham bor. Xo'p, birinchi yangiligimiz mana shu tug'ilish oroli bo'ladi. Kommentariyada ko'pchilik obnoveniya qachon keladi deb so'rashibdi. Obnoveniyaning aniq kuni hozircha mavjud emas. Taxminlarga ko'ra 10 yoki 11 yanvar kuni keladi. O'shanda obnovet qilib yangi rejimlarda o'ynashlaring mumkin. Ko'proq ma'lumot uchun biz Telegram kanalimizga obuna bo'lib qilinglar. Ma'lumot chiqishi bilan sizlarga Telegramga joylaymiz. O'sha yerda birinchilardan bo'lib ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasa biz davom etamiz. Endi esa ikkinchi yangiligimiz yangi Hang Glider nomli transport qo'shilar ekan. Bu transportda foydasi juda katta bo'lmasa ham, lekin o'zi prikolli. Mana kartamiz maxsus joyda Xitoy imperiyasi bor. Nomi shunaqa ekan, Xitoy imperiyasi va pastda mana shunaqa qizil rangli gliderlar joylashgan joyi bor. Hozir gliderga tushib, gliderdan minib, mana shu uzoqqacha uchib borishni ko'rsatib beramiz, chunki glider orqali shunaqa uzoqqa uchib bo'lar ekan. Xo'p, mana gliderni oldiga tushyapmiz. Glider kartamiz 5-6 ta joyda mavjud. Bemalol tushib uchishimiz mumkin, lekin bu glider juda ham sekin yuradi. Mana ko'rinishi anchagina katta. Kim agar gliderdan tushib ketsangiz, yana mana shu joyga qaytib qoladi. Mana gliderdan minyapmiz. Mana bu yerda yaqin atrofda dushman bo'lsa, gliderga chiqishni maslahat bermayman, chunki bemalol dushman sizni o'ldirib qo'ya oladi. Keyingisi mana shu gliderda uchib ketib turganingizda, ruparingizda mana anaqa maxsus shamollar bor. O'sha shamolni orliga borsangiz, mana sizni tepaga uchirib yuboradi va yanada zo'roqqa uchishingiz mumkin bo'ladi. Mana bizni tepaga uchirib yubordi. Endi bemalol Mosto yog'idagi maxsus Xitoy imperiyasiga borsak bo'ladi. Mana va nihoyat Xitoy imperiyasiga ham kelib oldik. Endi betdan tushish ancha qiyin bo'ladi. Tushish uchun maxsus o'rgimchak turdan foydalansak ham bo'laveradi. Mana bu yerda o'rgimchak turidan foydalanish esingizdan chiqib qolsa, albatta o'lib ketasiz betda. Xo'p, yangi transportni ko'rib chiqding. Endi mana shu Xitoy imperiyasidagi o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Bundan oldingi videoda ham ko'rsatganmiz, lekin yangilanishdan keyin yanada o'zgarishlar paydo bo'ldi betaversida. Uchinchi yangiligimiz Xitoy imperiyasi joyi. Mana bu joyga tushdik. Bu joyga tushishimiz bilan bizga o'sha qayta tug'ilish kartasini beradi. Xuddi futbol karnevaliga o'xshab, bu joyga tushganimizda o'lib qolsak, bemalol avtomatikki tirilish imkonimiz bo'ladi. Solo rejimida ham. Va bu joyda mana tepada maxsus narsalar bor. Bularni otish orqali yangi loot olishimiz mumkin. Yana bitta yangiligimiz mana unaqa jonda to'ldirish uchun energetik kungfu pandani mantlari bor. Mana ko'rishimiz mumkin. Uni yeyish orqali o'sha jonimizni energetikani to'ldira olamiz. Mana hozir ovozini ham o'zlaring eshitasizlar. Mana shunaqa ko'rinishdagi maxsus kungfu pandani mantlari qo'shilar ekan. Bemalol Xitoy rejimida o'shalarni yub yurishlaring ham mumkin. Keyingisi mana unaqa maxsus kamon oruvchasi, maxsus ajdarho va o'sha o'rgimchak to'ri bor. Mintlar to'ri desam bo'laradi mana. Xuddi o'sha o'rgimchak odam rejimiga o'xshab ishlaydi, juda ham zo'r. Mazza qilib o'sha tepadagi qavatlarga chiqib olishimiz mumkin. Keyingisi o'sha mana shunaqa havoda juda ham ko'p joyda mana shunaqa padarkalar bor. Bularni buzib, pritsellarda, oruvchilarda olishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa 4-chi yangiligimizga o'tamiz. 4-chi yangiligimiz kamon oruvchasi. Arbaletdan bor kartada, lekin arbaletdan ko'ra mana shu kamon oruvchasi juda ham zo'r, mana ko'rishlaring mumkin. O'ng tomonda turibdi. Menimcha ko'pchilikka bu oruvcha yoqsa kerak. Ko'rinishi ham, o'qi ham juda ham zo'r. Mana o'qini dushmanga otish orqali bomba portlatishimiz mumkin. Mana bitta headshot orqali o'ldirdi. Birlik kaska bo'lsa kerak, lekin uchlik kaskada u narsa o'xshamasligi ham mumkin. Mana kamonimizni haqiqiy ko'rinishi, o'sha maxsus o'q soladigan joyi ham bor, o'sha kamonda o'zi ham bor. Bu narsa kartani hamma joyda bor, faqatgina Xitoy imperiyasida emas, o'sha Erangelda loot qilib turib ham topib olishingiz mumkin. Va bu oruvchamiz orqali uzoq-uzoqlarga ham mana bunaqa bombali o'qladi uchirib otishimiz mumkin bo'ladi. Menimcha anchagina foydali oruvchi. Jonni juda ham ko'p olmasa ham 3 ta o'q orqali bemalol odamni nok qilsa bo'ladi.
keyingi yangiligimiz yana bitta yangi oruja qo'shilgan, hozir o'sha avtomat haqida gaplashib o'tamiz. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Honey Badger deb nomlangan yangi oruja qo'shiladi. Bu orujaga 7 lik o'q tushadi. Qisqa qilib aytganda, Famas orujasini hamma biladi, Livik kartasida bor, o'shani 7 lik o'q tushadigan desa ham bo'ladi buni. O'qni uchishi ham, trayektoriyasi ham xuddi Famasga o'xshaydi, ovozi ham Famas orujasiga o'xshaydi, faqat 7 lik o'q tushadi va ko'rinishi boshqacha xolos. Bunda addacha ushlash ham qiyin, menimcha yaqin masofa uchun yaxshi oruja mana. Beta versiyada mana shu fitnesdan yomon bo'lgani uchun addacha ushalmadim. Va xullas, Xitoy imperiyasi joyida mana shunaqa o'zgarishlar bor. Shunaqa mantilar, orujalar, kamonlar, o'sha o'rgimchak to'ri va ajdarho transportini topishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa keyingi yangiligimizga o'tamiz. Keyingi yangiligimiz ancha qiziqarli. Dushmanimizdan qasos olishimiz uchun duelga chaqiradigan maxsus funksiya qo'shilar ekan. Mana ko'rishlar mumkin, mana shunaqa qizil narsa. Mana shu yerga kelib, mana shu tugmani bosib, mabodo sizni kimdir o'ldirib yuborsa, uni duelga chaqira olasiz. U duelingizni qabul qilsa, u dushmaningizni qayerda joylashganini bemalol bila olasiz. Mana hozir men bitta dushmanimni o'ldiraman. Uni uzoqda turibdi. Nok qildim. Hozir borib debit qilaman. U menga duel tashladi. Hozir o'zimizni litsoyimizdan ko'ramiz mana. U o'ldi. O'lgandan keyin qayta tirilyapti va mana bizga SMS keladi. U dushman sizdan qasos olish uchun duelga chaqirmoqda dedi. Men accept tugmasini bosib qabul qildim. Va mana men uchun maxsus joy belgilandi. U dushmanimizda mani qayta joylashganim aniqlanib turibdi. O'sha dushman tushadi, o'sha dushman bilan otishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozir tepada danger turibdi, siz xavfli joydasiz, ehtiyot bo'ling. O'sha qasos olish uchun dushman kelyapti deb qo'ygan. Xullas shu tarzda dushmanlaringizdan qasos olishlaring mumkin yoki dushmanlar sizdan qasos olishi mumkin. Endi esa men o'zim o'lib dushmanimga o'sha duelda chaqiraman. Qarang, dushmanim oladimi yo'qmi ko'ramiz buni. Dushman mani o'ldirdi. O'ldirgandan keyin mana menda yozuv chiqadi. Hozircha Xitoycha beta versiya bo'lgani uchun OK deb bosamiz va dushmanimizga ham xuddi o'sha SMS boradi. Va hozir ekranimizda mana dushman mana shu narsani qabul qildi, bemalol un bilan otishingiz mumkin deyapti. Mana shu ashqovoq rangli joyda bizi dushmanimiz bor deyapti. Mana shu joyga tushib dushmanimizni topib, dushmanimizdan qasos olishimiz mumkin bo'ladi mana. Tushyapman, afsuski dushmanim chitir ekan. Chitir bo'lgani uchun shum bilan o'ldirib yubordi. Mana hozir parashyutda tushyapman, o'zi jonim yarim. Komandasi bilan birgalikda chitirlar mana o'ldirib tashladi. Beta versiyani o'zida menimcha qanaqadir chitdi. Test qilishyapti, mana ko'rishlaring mumkin, juda ham tez yuribdi. Xullas mana shu tarzda dushmanlaringizdan qasos olishlaring mumkin yoki dushmanlar sizdan qasos olishi mumkin. Endi esa keyingi yangiligimiz Livik kartasidagi Xitoy rejimi. Livik kartasida ham xuddi Erangelga o'xshab, o'sha Xitoy imperiyasi joylari mavjud, faqatgina ikkita, bittasi mana shu Blomster tomonda va ikkinchisi o'sha muzli o'sha Iceberg tomonda. Mana ko'rishimiz mumkin, shularga tushib bemalol dushmanlar bilan otishlaring mumkin va o'sha joyga tushsalaring sizlarga avtomatikki respawn kartasi beriladi, tug'ilish kartasi. Mana tushdik, tushimiz bilan mana pickup respawn kartida o'sha kartani berdi. Mana hozir beta versiyada Livikda hech qanaqa loot qo'shilgani yo'q. Menimcha Livikni endi qurishyapti sekin-sekinlik bilan, lekin o'sha Livik kartasida ham hamma yo'q. Erangeldiki bilan bir xil, o'sha maxsus o'rgimchak turi ham, ajdarho transporti ham va qasos olish funksiyasi ham bor mana. O'rtada yashkam 1 minutdan keyin ochiladi, uni ichidan o'sha maxsus orujalarni olishimiz mumkin va keyingi yangiligimiz mana bunaqa o'tli kostyum ham bor. Hozirgi 8 ta qobiliyat bilan birgalikda mana shu o'tli kostyum qobiliyatini ham qo'shishar ekan. O'tli kostyum bilan mazza qilib Livikda o'ynashimiz mumkin yoki biror bir daraxt tepasiga o'tli kostyumda chiqib olsak, daje kursa ham otishi qiyin bo'ladi. Mana o'rgimchak to'rini ko'rishimiz mumkin. Bu joylarda ham havoda mana bunaqa lutlar bor, ularni ham otib ichidan orujalarni olishimiz mumkin. Havoda dushman yo'q bo'lsa mana uchta o'qda tushar ekan. Buni ichidan o'zimizga kerakli lutni olamiz. Hozir Livik kartasidagi o'sha daraxtga chiqish funksiyasini ham ko'rib chiqamiz. Mana bitta dushmanni otib ko'ramiz mana. Bitta o'qda o'lmadi mana. Mana ikkita o'q, ikkita o'qda mana kallasiga tekkan uchun nok bo'ldi. Bu baribir kamon orujasi ham qiziq mana ko'rishlar mumkin. Bomba bo'lib otadi, mana ajdarho transporti ham bor. Uni ham Livikda mazza qilib minib aylanib yurishimiz mumkin. Menimcha 120 tezlikda yuradigan transport anchagina zo'r bo'lsa kerak. Mana hozir biz sizlar bilan birgalikda o'sha archaga chiqish funksiyasini ko'rib chiqamiz. Ha bo'lmasam Livik kartasida o'rgimchak odam rejimi bo'lgan upaytlarda mana shu o'rgimchak to'ri orqali daraxtni uchiga mana shunaqa belgilab ustiga bossak daraxtni tepasiga chiqib bemalol yotib olishimiz mumkin bo'lgan edi. Afsuski mana bu beta versiyada ko'rishlaring mumkin. Uchiga bossam ham
nima gelib chiqmayapti. Har xil ko'rinishlarda 3 ga bossam, tepasidan mana bunaqa salto oshib tushib ketyapti. O'rgimchak odam rejimida shunday salto otardi va tepasida qolib ketardi. Menimcha razrabotchilar bu narsani sezib qolib, tepaga chiqsa sirasi pastga tushirib yuboradigan qilib tuzatib qo'yishgan bo'lsa kerak, chunki men ko'p daraxtlarga chiqib ko'rdim, YouTube'dagi eski videolarni ko'rib, aynan o'sha YouTuberlar chiqqan daraxtga ham chiqib ko'rdim, lekin o'xshamadi. Balki obnovleniye kelganda o'xshab qolar, lekin o'xshasa zo'r bo'lardi. O'tlik kostyum bilan birlikda mana shu daraxtlar tushiga chiqib, dushmanlarni o'sha asabini buzib, yo'q joydan otib o'ldirish menimcha mazza bo'lsa kerak, hammaga yoqsa kerak. TikTok, YouTube'ga ham shunaqa prikolli videolarni olib, bemalol mazza qilib rankimizni ko'tarishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, shu bilan bizning videomiz tugadi. Menimcha keyingi yangilanishdagi yangiliklarni ko'rsatib o'tdim. Keyingi yangilanishda menimcha bizni juda ham zo'r yangiliklar kutyapti. Sizga qaysi yangilik yoqdi? Albatta kommentarda o'zingiz fikringizni qoldiring. Shu bilan bizning videomiz tugadi. Video yoqsa like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda bo'linglar.